Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın hükmü bilen insanlar maddi imkaniyetlerine göre türlü taifelerine bölündü. Elbette Allah barchani boy qilishga qodir bo'la turib, ularni boy va kambag'al qilib qo'yishida juda ko'p hikmatlar bor. Alloh ba'zilarga rizqini keng va ba'zilarga esa tor qilib berganidagi asosiy hikmatlardan birini bayon qilib shunday deydi. Agar Alloh bandalarning rizqlarini keng mo'l qilib yuborsa, albatta ular yer yuzida tajovuzkorlikka o'tib ketgan bo'lar edilar. Lekin u o'zi xohlaganicha o'lchov bilan rizq tushirur. Albatta, u bandalardan xabardor va hamma narsani ko'rib turuvchidir. Shura surasi 27-oyat. Ihson sadaqaning barcha ko'rinishlari, xoh u nafil bo'lsin, xoh farz bo'lsin, barcha-barchasi gunohlarning o'chirilishiga sabab bo'ladigan amal. Mu'az ibn Jabal radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam suv olovni o'chirganidek sadaqa gunohlarni o'chiradi deb marhamat qildilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. Ey Muhammad, iymon keltirgan bandalarimga ayting, namozni barkamol ado etsinlar. Hamda savdo sotiq va oshna og'aynigarchilik bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kelmay turib, biz ularga rizq qilib bergan narsalardan xufiyona va oshkora ihson qilsinlar. Haqiqatan biror kishiga bir narsani ihson qilsangiz yoki unga biror yaxshilik ko'rsatsangiz, bundan dilingiz ravshan tortadi. Ruhiy xotirjamlik yuzaga keladi. O'zgalarga manfaat yetkazganingizdan xursand bo'lib ketasiz. Vaholanki ihson qilingan kishi ham o'ziga qilingan yaxshilikdan sevinadi. Dilida sizga nisbatan muhabbat paydo bo'ladi. Shu tariqa jamiyatda kishilar orasida totuvlik, hurmat, ehtirom paydo bo'ladi. Dushmanchiliklar barham topadi. Eng asosiysi, kimga yaxshilik qilsangiz, Alloh taolo sizga uni ziyodasi bilan qaytaradi. Sahovat va sahiylikda tanilgan Umar ibn Ubaydulloh kunlarning birida yo'lga chiqdi. U yo'lda ketayotib bir bog'ning yonidan o'tdi. Uning ichida bir qul bola devor yonida ovqatlanib o'tirar edi. Shu payt yigitning oldiga bir it keldi. Bola itga ham bir luqma berib, o'zi ham bir luqma yer edi. Umar ibn Ubaydulloh uni nima qilayotganiga qarab o'tirib, undan "Bu sening itingmi?" deb so'radi. Shunda bola "Yo'q" dedi. "Nima uchun bu itni o'zing yeganing kabi yedirmoqdasan?" dedi. "Men ovqat yesamda uni ovqatimga sherik qilmayotganimni ko'rib qolishlaridan hayo qilaman" dedi. Bola bu javobi bilan Umarni lol qoldirdi. "Sen xurmisan yoki qulmi?" dedi. "Men shu bog'ning egasining quliman" dedi bola. Bu voqeadan keyin Umar jo'nab ketdi va bir ozdan keyin qaytib keldi-da "Ey yigit, xursandlik xabarini bergin. Alloh seni ozod qildi. Ushbu bog' endi sening mulkingdir" dedi. Bola rozilik va shodlikda "Men ushbu bog' meyvalarini shahar kambag'allariga atab, sizni unga atab guvoh qilaman" dedi. Umar bundan ajablanib, "O'zing muhtoj va kambag'al bo'lishingga qaramasdan shunday qilasanmi?" dedi. Shunda bola iymon va ishonch bilan, "Alloh menga saxiylik qilsa-yu, men u narsada baxillik qilishdan hayo qilaman" dedilar. Alloh taolo barchalarimizni, yaqinlarimizga, aka-ukalarimizga, opa-singillarimizga, muhtoj va haqli kishilarga yaxshilik qilishda peshqadamlardan bo'lishimizni, beradigan xayr-ihsonlarimizni ixlos va chin dildan ato etuvchi saxovatli insonlar safidan joy olishimizni nasib aylasin. Hidoyat yo'lida sobit qadam qilib, barchalarimizni ikki dunyo saodatiga musharraf etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.